Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga. Hozir ko'mir solgan sarkani beringlar. Keldi mahkam, mahkam Saddam Husayn. Qani mahkam, mahkam bo'ling. Qani, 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 qani. Toshkent Uchtepa Elmurod akamizning 30 tor nomzodlari bilan keldi. Omon bo'lsin. Saddam Husayn polvon pastki marramizga. Abdulatif polvon omon bo'lsin, Oqqo'rg'on Abdulatif polvon. Rahmat. Rahim akalarimiz tabriklayapti Abdulatif ot. Oqqo'rg'ondan Muzaffar akamiz otlari bilan omadlarni bersin. Muzaffar akamiz otlari bilan. Abdulatif polvon pastki marramizga bir gilamga tashlab keldi. Abdulatif gilamingni olasan. Yuqori marramizga Piskent yangi turmush. Saddam Husayn polvon omadlarini bersin. 34 aka. Toshkent Uchtepa Elmurod Xo'ja akamizning mashhur 30 tor nomzodlari bilan bir gilamga tashladi. Mana borasiz bir gilam, qaytasiz bir sarka solim olasizlar. Pastki marramizga omadlarini bersin. Abdulatif polvon tashladi. Oqqo'rg'onning polvoni omon bo'lsin. Boy Qurramo Oxunboboyev Abdulatif polvon. Rahim akamiz tabriklayapti. Senga omadlar tilayapti Abdulatif. Bu taka yerda. Pastki marramizga Nabi polvon omadlarini bersin. Nabi polvon yangi yo'l Shokir akamizning farzandi. Shokir akamizning Axtarov nomzodlari bilan bir gilamga tashlab keldi. Pastki marramizga Nabi polvon omadlarini bersin. Nabi polvon. Pahlavon polvon qani ko'tar endi. Qani ko'tar pahlavon. Qani, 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 qani chopilmoqda do'stlar. Qani Abdulatif harakat qil. Qani akalaring senga muxlislik qilyapti. Qani harakat qil Abdulatif. Qani, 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 qani ko'tarildi, mahkam bo'ling bir sarka. Qani, qani keldi, keldi, keldi Saddam Husayn adashmasak mahkam. Tashlang qo'l ajratib. Tashlang, tashlang Saddam Husayn. Qani, qani Saddam Husayn qo'l ajratib tashlaysiz. Hisob. Navbatdagi marralarimiz borasiz. Sarka qaytasiz gilam solim olasizlar. Omon bo'lsin, ikkinchi marta tashlayapti. Piskent yangi turmush Saddam Husayn polvon Toshkent. Uchtepa Elmurod Xo'ja akamizning 34 bilan bir sarka. Ana 29-marralarimiz borasiz. Sarka qaytasiz. Gilam solim olasizlar. Aka aytdim aka, qo'ying. Aytdim. Ana Furqat Xo'ja mahkam bo'ling, Furqat Xo'ja borasiz bir sarka. Shokir akamizning farzandi Nabi polvon omadlarini bersin. Dadalari Shokir akamizning Axtarov nomzodlari bilan bir gilamga tashladi, omadlarini bersin. Chopinglar do'stlar, chopilmoqda. Ana birinchi marramizning tepasiga omadlarini bersin. Zamon